O'zbekiston Markaziy saylov komissiyasining navbatdagi kengaytirilgan majlisi bo'lib o'tdi. Unda xorijiy davlatlarda qo'shimcha saylov uchastkalarini tuzish va ularni saylov okruglariga biriktirish, chet elda istiqomat qilayotgan fuqarolarimizning saylovga oid huquqlarini ta'minlash masalalari ko'rib chiqildi. Shu o'rinda ta'kidlash kerak, ayni jarayonda yirik va nufuzli xalqaro tashkilotlarning kuzatuvchilari yurtimizga tashrif buyurmoqda. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi ijroiy qo'mitasining uzoq muddatli kuzatuvchilar missiyasi ham O'zbekiston o'z ishini boshladi. Tafsilotlar muxbirlarimiz lavhasida. O'zbekiston fuqarolarining bu yilgi saylovda ishtirok etish ko'lami mamlakat tashqarisida ham faollashmoqda. Saylov kodeksining 10-chi moddasiga muvofiq vaqtinchalik xorijda mehnat qilayotgan yurtdoshlarimiz uchun O'zbekistonning chet davlatlardagi diplomatik va boshqa vakolatxonalari huzurida 55 ta saylov uchastkalari tuzildi. Ular Toshkent shahridagi 12 ta saylov okruglariga biriktirildi. Markaziy saylov komissiyasining navbatdagi yig'ilishida Moskva shahridagi hamda Janubiy Koreyaning Kvanju shahridagi vakolatxonasida Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari saylovini o'tkazuvchi saylov uchastkasida vatandoshlarimizning konstitutsiyaviy huquqlarini ta'minlash bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar haqida axborot berildi. Onlayn muloqotda qayd etilishicha, Koreya Respublikasida istiqomat qilayotgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari 2000 nafardan ziyod. Ularning 150 nafari diplomatik vakolatxonalarimizda doimiy ro'yxatdan o'tgan. Saylov tashviqotiga oid uchrashuvlarda mingdan ortiq vatandoshlarimiz, talaba yoshlar saylovda faol ishtirok etish istagini bildirgan. Seul shahrida 42-chi saylov uchastkasi tuzildi. Saylov kodeksi talablariga ko'ra Koreya Respublikasidagi saylov uchastkalarida fuqarolar ovoz berishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan hamda ushbu tadbir davomida xavfsizlikni ta'minlash choralarini ko'rish bo'yicha tegishli ishlar olib borildi. Mamlakatimiz hayotidagi eng muhim siyosiy voqelikning ochiq oshkora demokratik mezonlar va xalqaro standartlarga mos holda o'tishini xalqaro ekspertlar ham kuzatib borishadi. Saylovda xorijiy kuzatuvchi sifatida ishtirok etish uchun taklif etilgan, shuningdek bunday istakni izhor etgan xorijiy davlatlar va xalqaro tashkilotlar o'z kuzatuvchilarining ro'yxatini, shaxsini tasdiqlovchi hujjatlari nusxalarini, elektron foto suratlari hamda anketalarni ovoz berish kunidan kamida 15 kun oldin Tashqi ishlar vazirligiga taqdim etishi lozim. Tashqi ishlar vazirligi tegishli xorijiy davlatlar, xalqaro tashkilotlar kuzatuvchilarining hujjatlarini ilova qilgan holda Markaziy saylov komissiyasiga taqdimnoma kiritadi. Markaziy saylov komissiyasi o'z navbatida 5 kunlik muddatda xorijiy va xalqaro kuzatuvchilarni akkreditatsiya qilish to'g'risidagi qaror qabul qiladi. Shuningdek, saylov kampaniyasini ommaviy axborot vositalari orqali yoritish masalasi ham alohida e'tiborga olingan. Shu kungacha 233 ta mahalliy hamda 67 ta xorijiy ommaviy axborot vositalari vakillari Markaziy saylov komissiyasi tomonidan rasman ro'yxatga olingan. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi kuzatuvchilar missiyasi O'zbekiston Markaziy saylov komissiyasi taklifiga binoan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlarga o'tkaziladigan saylovlarga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish jarayonini kuzatishda ishtirok etadi. Markaziy saylov komissiyasida Mustaqil davlatlar hamdo'stligi ijroiy qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari Viktor Guminskiy ishtirokida bo'lib o'tgan uchrashuvda parlament saylovlari yangi O'zbekiston yangi saylovlar shiori ostida tashkil etilayotganligi ta'kidlandi. Shu o'rinda xalqaro kuzatuvchilar ham o'z faoliyatlarini belgilangan xalqaro hujjatlar asosida amalga oshirishlar uchun zarur imkoniyatlar yaratilganligi aytib o'tildi. Shu kuni missiya a'zolariga xalqaro kuzatuvchi mandatlari topshirildi. Bugungi kundan boshlab missiya kuzatuvchilari O'zbekistonda saylovlarni kuzatish bo'yicha to'laqonli huquqiy maqomga, to'laqonli huquqqa ega bo'ldi. Missiyaning kuzatuv faoliyati O'zbekiston milliy qonunchiligi asosida, shuningdek mustaqil davlatlar hamdo'stligining saylovlarni kuzatish bo'yicha konvensiya asosida amalga oshiriladi. Va O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasi hamda quyi darajadagi saylov komissiyalari missiya o'zining faoliyatini erkin to'sqinliksiz amalga oshirish uchun barcha shart-sharoitlarni yaratadi. Ta'kidlanganidek, bugundan Mustaqil davlatlar hamdo'stligi kuzatuvchilari faoliyatini muvofiqlashtirish uchun Toshkent shahrida missiyaning shtabi ish boshlaydi. Saylov jarayoni qanday borayotgani to'g'risida materiallar to'plash va ularni tahlil qilish, saylov qonunchiligini huquqiy ekspertizadan o'tkazish, tele va radio kanallardagi axborot dasturlari va ko'rsatuvlarni, shuningdek bosma ommaviy axborot vositalarini monitoring qilish, nomzodlarning saylovoldi shtablarida uchrashuvlar o'tkazish missiya shtabining asosiy vazifalari hisoblanadi.